ayol eridan so'rab qolibdi dadasi dam olishga deysizlar qayerga borasizlar desa eriham qotib qolibdi urdi xudo eshitibdi shekilli oyijonisi biz tog'qa boramiz tog'da nima qilasizlar biz uch to'rtta ulfat kapalak ushlaymiz dadasi shu kapalak ushlashga man ham qiziqaman man ham boray desa ertalab sabr qilib tur kechasi balo bormi tong shahar ayolni uyg'otib bozor o'chanlarni qilib moshinaga o'tirg'izib bo'stonliqqa olib boribdi ugan bo'yida joy qilib er xotin yeb ichib maza qilib hordiq chiqarib tursa ikkita komandir kelib qolibdi xizmatchilikda assalomu alaykum yaxshi dam olyapsizlarmi kamchiliklar yo'qmi demaydida ular toradingar ikkalang ham ey uyatsizlar uyalmaysizlarmi shu yerda shunaqa qilib o'tirishga aka ham o'rnidan turib kechirasiz komandir ha biz er xotinmizku zakgis qog'oz bormi zags qog'oz uyda qolib ketibdida aka yengilgina jarima solamizu ketamiz aka sizga yuz ming opa yaxshimas ona degan nomingiz bor sizga <laughs> <laughs> <Carymasiyem balenakem. gülüyor> e, şey, 200 uch yuz ming aka ham hayron qolibdi bu tog'da ayolni qadri ham baland ekan jarimasi ham baland ekan ey komandir shu ikki yuz ikki yuzdan to'rt yuz to'lab qo'yay baribir o'zim to'layman desa ming bor uzr biz tartib qoidadan chiqaolmaymiz jonim akam sizni birinchi marta ushlayapmiz opani uchinchi marta debdi <laughs>